Mazam yo'q, boshim og'riyapti, давление m ortiqchalik degan so'z ayol kishini tilidan olingan bo'lib, yangi ko'ylak kiygim kelyapti degani bo'ladi. Aynan shunaqa erkatoy, latofatli ayollarimiz uchun Soliha butikda to'ybob, коктейльный, вечерний ko'ylaklar olib kelib qo'yganmiz. Обзор larni oxirigacha ko'rsanglar, narx va размер lar bilan aytib o'tamiz. Ikki xil rangdagi вечерний hashamdor ko'ylaklarimiz Swarovski toshlar bilan bezatilgan, размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 million 20 ming so'm. O'sha mashhur qirolicha двойка miz ichida o'zini bazaviy ko'ylaklari bor. To'y qotgan quda xolalarga ayni muddaot tavsiya qilib qolamiz. Размер lar turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 940 ming. Европейский usulda kiyinishni yaxshi ko'radigan go'zal ayollarimizga размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 million 255 ming so'm. Judayam go'zal, nafis итальянский shifon matosidan ko'ylagimiz размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 740 ming so'm. To'y tadbirlarga mo'ljallangan ikki xil rangdagi модный, стильный ko'ylagimiz размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 million 35 ming so'm. Lazia brendidan shu коктейльный ko'ylaklarimiz размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 190 ming so'm. A fasonni xush ko'ruvchi ayollarimiz uchun итальянский shifon matosi, размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 million 225 ming so'm. Lazia brendidan ikki xil rangda organza matosidan вечерний ko'ylaklarimiz размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48 gacha, narxi 1 million 390 ming so'm. Горошка printli коктейльный ko'ylagimiz размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 million 70 ming so'm. Lazia brendidan organza matosidan размер lari turk размер da 42, 44, 46, 48, narxi 1 million 485 ming. Итальянский shifon matosidan вечерний коктейльный ko'ylagimiz judayam go'zal, размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 million 150 ming so'm. Balerina brendidan navbatdagi to'ybob ko'ylagimiz размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 million 260 ming so'm. Kiysanglar kamida 10 yoshga yoshartirayotgan kolyelari o'zi bilan birga bo'lgan oqshom libosimiz размер lari turk размер da 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 million 250 ming so'm. Navbatdagi uch xil расцветка итальянский shifon matosidan go'zalligimiz размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 million 20 ming so'm. Navbatdagi go'zal libosimiz итальянский shifon matosidan, oldilarida qo'l mehnati ishlab berilgan, размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 gacha to'g'ri keladi, narxi 1 million 85 ming so'm. Aziz erkaklarimiz, agar ayolingizni hech qachon kasal bo'lmasin desangiz, tez Soliha butikka kelib, shu вечерний oqshom liboslarimizdan xarid qilishga ulguringlar. Mabodo kelolmasanglar, o'tirgan joyingizda buyurtma berishingiz ham mumkin. Dastlab xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.